Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nurot aka, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Iloyim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Mana hozir necha kirdingiz? 28, 29 bo'lsa kerak turishingizlar, yoshingizlar. Tug'ilgan kunlaringizni tabriklayman chin qalbimdan. Kollektiv nomidan, mana shu o'tirgan hamma kollektiv nomidan tabriklayman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Iloyim klientlaringiz ko'paysin. Sizdaqa kamtar inson, manimcha, popda yo'q bo'lsa kerak. Rost, nima kulyapsizlar? Sizdaqa kamtar inson popda yo'q, ishonavering. Iloyim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, yuzlarga kirgan ekan. Xudo xohlasa, 10 yildan keyin ham 50 ga kirsangiz ham, 60 ga kirsangiz ham, xudo xohlasa, 100 ga kirsangiz ham bunaqa tug'ilgan kunlar nasib qilsa sizga. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, sog' omon yuring, farzandlaringizni baxtiga sog' omon bo'ling. Nima niyatingiz bo'lsa, niyatlaringizga yeting. Rahmat. Siz chiroyli dasturxon qilibsiz, sizga kattakon rahmat. Aka, bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring, bemorlaringiz sog' bo'lsin.